Assalomu alaykum. Ushbu insonning ismi Brett Archibald. 2013-yilning 17-aprel kuni u hayotidagi o'ziga xos va shu bilan birga o'ta murakkab bo'lgan sarguzashtni boshidan kechirishga majbur bo'ldi. 50 yoshni qarshilagan sayyoh yollangan kemada o'z do'stlari bilan Indoneziyada joylashgan Mentawai oroliga suzib ketishayotgandi. Sifatiga 100% javob beramiz. Tanadagi oq dog'larni, psoriaz, teri kasalliklarini, qo'ltiq terlashini ketkazuvchi, yuzdagi va tanadagi husnbuzarlarni, sepkillarni ketkazuvchi, yuzdagi qora dog'larni, ajinlarni ketkizib yoshartiruvchi. Shuningdek, varikozga qarshi mahsulotlarni ham sizlar uchun tavsiya qilamiz. Mahsulotlarimizga garantiya beramiz. Ekranlaringizda ko'rinib turgan raqamlarga qo'ng'iroq qilishingiz yoki Telegram, Imo, WhatsApp orqali aloqaga chiqishingiz mumkin. U syorfing haqida juda ham orzu qilgandi. Biroq buning o'rniga mahalliy oshxona taomlaridan zaharlanib qoldi. Ko'ngli qattiq bezovtalanganligi uchun u oyoqda tura olmadi. Smartfon sotib olmoqchimisiz? Play Market App Store'dan bizni yuklab oling. Va bortdan pastga tushib ketdi. Uning keyinchalik e'tirof etishicha, u o'shanda tobora olislab borayotgan kemaning yorug'ligini ko'rishga muvaffaq bo'lgandi. Keyin bor kuchi bilan yordam so'rab, ularning ortidan qichqirdi. O'pkasidagi bor havoni chiqarib yubordi. Biroq, keyinchalik ular uning ovozini eshitmasligiga ko'zi yetdi va taqdirga tan berdi. Albatta, ma'lum bir pallada Brett kemaning ortidan suzishga harakat qildi. Biroq, buning endi foydasi yo'q edi. Chunki kemaning tezligi ancha yuqori bo'lgandi. Shunda uning miyasiga suzish bo'yicha instruktor aytgan ayrim gaplar keldi. 14 soat. Agar shu vaqt ichida uni topisha olmasa, demak, rasman halok bo'lgan deb hisoblashlari mumkin. Chunki qoidasi shunday. Okean ayovsiz. Shu tariqa hayot uchun kurash boshlandi. Suv yuzasida suzib ketayotgan Brettni birinchi bo'lib his qilgan narsasi bu tropik meduzalarning etni kuydiruvchi panjalari bo'ldi. Keyin uning mushaklari tortisha boshladi va u 8 marta suv tubiga tushib ketishga bir baxya qoldi. Biroq oxirgi kuchini ishga solib suv yuzasida qolishga muvaffaq bo'ldi. Shunday qilib, u tunni suvda o'tkazdi. Tong yorishishi bilan Brettni gallyutsinatsiyalar qiynay boshladi. Samodagi bulutda Maryam onaning ilohiy timsoli gavdalanardi va uning yuzi qo'rqitib yuboradigan darajada haqiqiy ko'rinardi. Aqldan ozmaslik uchun Brett rafiqasi, Anita bilan farzandlari, 9 yoshli qizchasi, Zara hamda 6 yoshli Jimmy'ni tinmay chaqirib turardi. U o'zining o'ng burnini Emily, chapini esa Hillary deb nomladi. Xuddi u ishlaydigan kompaniyaning top menejerlari kabi. Ular tinmay ushbu kompaniya direktori Bob bilan janjallashardi. O'z navbatda uning og'zi bu Bob edi va ularning barchasi bir-biriga choh qazishga harakat qilishardi. Shularni o'ylab, u suvga bo'kib qolmaslikni uddaladi. Shundan so'ng uning yoniga katta rif nahangi suzib keldi. Ushbu yirtqich bilan olish uchun Brettda mutlaqo mador qolmagandi. Biroq, nahangga yaqinroq kelgach qanday qilib Brett uni tutib jilovlab olishini va qirg'oqqa eltib qo'yishga majburlashini ayta boshladi. Eng qizig'i uning ushbu so'zlari ish berdi. Biroq shuning bilan uning sarguzashtlari o'z nihoyasiga yetmadi. Keyin qayoqdandir laylaklar uchib kelishib, surbetlarchi uning ko'zini cho'qib olishga harakat qilishdi. Brett strategiyani o'zgartirish vaqti kelganligini angladi. Brett ularga murojaat qilib, 15 soatlik suzishdan so'ng bajonidil ularning biri bilan ta'manda qilib olishga qarshi bo'lmasligini aytdi. Biroq, o'zi hatto barmoqlarini ham arang qimirlata olardi. Ammo kutilmaganda, bu safar ham uning omadi keldi va tabiat ushbu insonni tark etdi. Tanasi unga mutlaqo quloq solmasdi. Taqdirga tan bergan Brett taslim bo'lish haqida o'ylay boshladi. Biroq, kutilmaganda olisdan qora xoch ko'rindi va u Brett tomon tobora yaqinlashib kelardi. Yaxshiyamki uning baxtiga bu qutqaruv kemasi edi. Uni bortga olishganda suvga tushib ketgan vaqtidan boshlab oradan deyarli 28 soat o'tib ketgandi. Kemadagi shifokor afsuslarcha boshini chayqab turardi. Organizmning holsizlanish darajasi hamda stress holati o'ta yuqori bo'lganligi uchun Brett arang nafas olardi. Uni deyarli qabrdan chiqarib olishdi desa ham bo'lardi. Yuqori ehtimol bilan u suvda yana bir soatdan ortiq tura olmagan bo'lardi.
Brettning e'tirof etishicha, ushbu hodisa uning hayotini butkul o'zgartirib yuborgan. O'ta ketgan qog'ozvoz, ta'minlangan biznesmen hamda token hayot tarzini xush ko'ruvchi inson sifatida, u bir lahzada o'z dunyo qarashini mutlaqo o'zgartirib yubordi. Endi unga hashamatli mashinalar, qimmatbaho xaridlar va olomonning e'tirofi kerak emas. Endilikda uning uchun bu hayotda faqatgina 3 ta muqaddas narsa bor. Bular oila, do'stlar hamda o'ziga bo'lgan ishonch. Aynan ular Brettni tirik qolishiga sababchi bo'lishdi. Bizda hozircha shular edi. Studiyada Dilshod Bedal. Xayr, salomat bo'l. Butun Rossiya va O'zbekistondagi eng ishonchli sayt sofsavdo.ru sizga o'z xizmatlarini tavsiya qiladi. 2-4 oy ichida erkaklik ramzi, soqol hamda erkaklar va ayollarda soch chiqarish, 1 oyda gejalarni yo'qotib 8 kg'dan 15 kg'gacha semirish, 1-2 oyda 7 kg'dan 12 kg'gacha ozish, 1 oyda qorinlarni yo'qotib press chiqarish. Ekranda ko'rib turganlaringiz mahsulotlarimizdan foyda ko'rgan o'zbeklar, e'tibor bering, agar mahsulotdan aytilgan vaqtda foyda ko'rmasangiz, pullaringiz 100% qaytarib beriladi. Mahsulotlar Moskva, Sankt-Peterburg va Toshkentda 1 soatda olib kelib beriladi. Telefon qiling yoki Telegramda yozing.